Kuni kecha 8 iyul kuni Toshkent shahrida qurilayotgan yangi binolarning poydevori uchun qazilgan xandaqning bir chetida yer o'pirilishi hodisasi sodir bo'ldi. Oqibatda xandaq chetida turgan Matiz va Spark rusumli avtomobillar xandaq ichiga tushib ketdi. Bu haqida O'zbekiston Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar berdi. Aytilishicha, voqea kecha 8 iyul kuni taxminan soat 12:00larda Yunusobod tumani Nizombek yo'li ko'chasida ro'y bergan. Hodisa to'g'risida Favqulodda vaziyatlar vazirligiga xabar kelib tushmagan. Tarqalgan xabar yuzasidan voqea joyiga shahar va tuman favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari chiqib, o'rganish ishlari olib borgan. Avtomobillar maxsus texnika yordamida xandaqdan chiqarib olingan. Hodisa oqibatida tan jarohati olgan va halok bo'lganlar yo'q.